Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Vasfiya uydami? Begim necha kundan beri uyga kelmayapti. Qishlog'iga ketdi deb eshitgandim. To'g'rimi? Yo'q, ketmabdilar. Surishtirdik. Yaxshi. Kechirasiz. Uzoqdan kelyapman. Mumkin bo'lsa, ozgina suv bera olasizmi? Bemorni jarrohlik amaliyotiga tayyorladim. Qon tarkibidagi temir moddasini tekshirdim. Qora taloqni olib tashladim. Qo'ltig'i ostidan chiqqan yangi yaradan namuna olindi. Otamga qilgan muolajamni yozibdi. Nima qilyapsiz? Tinchlaning. O'g'ri emasman. Qasam ichaman. O'g'ri emasman. Shifokorman. Ismim Kamron. Eringiz bilan bitta shifoxonada ishlaymiz. O'sha jinoyatchi doktor siz bo'lasiz, shundaymi? Begimga nima qildingiz? Nima qildingiz begimga? Tinchlaning. Tinchlaning. Sami! Sami! Nima bo'lyapti? O'sha doktor, o'sha jinoyatchi doktor. Yanga chetroq turing. Akam qayerda? Ayt, qayerda? Bilmayman, tinchlan. Yolg'onchi, ablah. Ustingdan shikoyat qilgani uchun gumdon qilding-a? O'ldiraman seni. Akam qayerda? Tinchlan. Yesht. Hech nimadan xabarim yo'q. Akamga nima bo'lganini ham bilmayman. Bu odam bu yerda nima qilyapti? Arqonni o'zib qochmoqchi bo'pti. Ushlab qoldim, keyin bu yerga olib kelishga majbur bo'ldim. Ofarin. Boblab siz juda yaxshi fikr. Bu yerdan boshqa joy qurib qolgan ekanmi? Kechishi bilan olib ketaman. Xavotir olma. Xavotir olma emish. Bugun Kamron shifoxonaga keldi. Bu yerga kelmaydi deb kim kafolat beradi? Eshik derazalarini mahkamlab kechgacha sabr qil. Nima qilay axir? Yuzini berkitib qo'ying, basharasini ko'rmay. Quloq sol do'stim. Eshit. Bu yerda qandaydir jumboq bor. Qara. Akang kimlar bilan uchrashgani yo'q. Ichkaridagi qog'ozlarni kimdan olganini aytib bersang, uning qayerdaligini bilib olish imkoniyati paydo bo'ladi. Tushunyapsanmi? Agar biror narsa ko'rsang yoki eshitsang, o'zingdan ko'r. Biror gap bo'lsa seni topaman albatta. Qayerda berkinib yuribsan? Tunda kelib seni chop tashlayman. O'rningdan tura ko'rma. Joyingda qol. Thank you.
Xo'sh. Kamron shifoxonaga keldi deyotganding. Nega kapti ekan? Nima dedi? Qayerda berkinib yurganini bilib oldingmi? Yo'q. Gaplasha olmadik. Meni qozona huzuriga olib ketishayotgandi. Shunday qilsang bo'lardi, mana u shu yerda desang bo'lardi-ku. Ha, albatta. Kamron niyatimni bilib qolardi. Qo'liga tushganidan keyin buning nima ahamiyati bor? Undan keyin Ferida menga qaramay qo'yadi. Qaramasa nima bo'pti? Qo'limda uning imzosi bor. Kamron oyog'imiz ostida o'ralashmasligi kerak. Uyga boraman. Balki u yerga borgandir. Bormagan bo'lsa endi boradi. Qaytganimda ana u nusxa bu yerda bo'lmasin. Ikkisiga ham bir xil jazo tayinlashar ekanmi? Bunisi ularni mehr shafqatiga havola. Bilib turib aytmagan jinoyatchiga yordam bergan har qanday odam xuddi o'sha jazoga tortilar ekan. Bilamiz, Sayfiddin bey. Men ular uchun to'yona tayyorlab qo'ydim. Endi bolamni ko'ra olmaymanmi? Oyijon. Otangiz tirik nechmi ya? Qolaversa, mana biz bormiz. Jumali afandi bor. Akangiz, Feride. Tasalli beradigan hech kimim yo'q. Feride, sen bu yerda nima qilyapsan? Qo'lingizga nima bo'ldi? Nima qildingiz? Avval savolimga javob ber. Nega kelding? Nega maktabda emassan? Ko'nglim tusagan uchun emas albatta. Meni ham qidiruvga berishibdi. Karnavaldan birga qochganimizdan xabar topishibdi. Maktabimgacha qidirib kelishibdi. Shu yetmay turganda tashvish ko'paydi. Shunaqa qaqqayib turaverasanmi? Kir. Ko'rinib turibdi, uchrashuv yomon o'tmabdi. Ha. Juda qiziq o'tdi. Achyaptimi? Rosa qonapti. Hech qisi yo'q. O'tib ketdi. Kim qildi? Hamkasblaringizni ishimi? Feride, seni o'zimdan qanchalar uzoqlashtirishga urinmay, baribir qo'zi qorinday chiqib kelaverasan-a. O'zingiz qo'zi qorinsiz.
Yordam vermeysen mi? Maktabga borishgan bo'lsa, anaqki uyga ham borishgan. Odamlar bizni birga qochgan deb o'ylashyapti. Rostan ham shunday bo'ldi-ku. Sen meni o'g'irlab, mana shu yerga, shu yerga berkitib qo'yding. Zamon o'zgardi. Hozir ayollar erkaklarini olib qochishyapti. Ayollar erkaklarni olib qochishayotganmish. Vasfiyning uyiga borgandim. Ustingizdan shikoyat qilgan shifokormi? Mahkamada uni qishlog'iga qochib ketgan deyishgandi. Uydagilar ham qayerdaligini bilishmaydi. Kamron uni o'g'irlab ketgan deb o'ylashgan ekan. Nima? Kamron, bu yerda bir gap bor. Shunday. Xonasidagi qog'ozlarni titkilab ko'rdim. Otamga qo'llagan muolajamni so'zma-so'z yozib chiqibdi. Nima maqsadda? Tajribamni o'zining kashfiyoti qilib ko'rsatib Yevropaga tanilmoqchi. O'zi shifoxonada shu masalada tortishib qolgandik. Lekin pochchamni davolanishida u odam ishtirok etmagandi-ku. Ma'lumotlarni qayerdan olibdi? Asosiy masala shuda. Yozganlarini o'qidim. Buni tibbiyotni yaxshi biladigan birorta odam yozgani ma'lum. Xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar. Uftoda xonimni taniysizlar, a? Taniganda qanday ozimcha osmo o'kul qildimmi men? Sayfiddin bey, qandaysiz? Qanday bo'lardi? Hammasi yaxshi deya olmayman. Selim bey bu yerga kelganini eshitib, men ham kelaverdim. Kelib, hol ahvol so'ray degandim. Juda yaxshi qilibsiz-da. Lazar bey bilan Selim beydan boshqa hech kim eshigimizni taqillatib kelmaydi. O'g'limning hamkasblari, do'stu birodarlari bizni yolg'iz tashlab qo'yishdi. Qorningiz och bo'lsa kerak, a? Yasharib o'tirmayman, hech narsa yeganim yo'q. Unda hozir ovqat tayyorlab kelaman. Tayyor biror yegulik bo'lsa olib kelavering, ovora bo'lib o'tirmang. Hech ham ovorasi yo'q-da. Bugun qozi chaqirdi. Kamron xolavachchasi bilan qochibdi. Demak, xabaringiz bor. Ularni men qochirib yubordim deb ayting Sayfiddin aka. Xotirjam bo'lardim. Sog' salomat, bexavotir yerda ekanliklarini bilishdan boshqa orzuim yo'q. O'g'lim, meni ham bundan boshqa dardim yo'q. Har safar eshik taqillaganda yuragim taka-puka bo'ladi. Birortasi o'g'limdan xabar olib keladi deb ko'zlarim yo'lda. O'zlari xabar berib qolishar, biz yaxshimiz deb ko'nglimizni xotirjam qilishsaydi. Ey bolam, hammasiga men sababchi bo'ldim. Bir ko'rsam, bag'rimga bossam, kechirim so'rasam u, undan keyin jon bersam ham mayli. Sayfiddin bey, balki Katina xonim qayerdaliklarini bilar. Katina? Aktrisa Katina. Kamron bey bir muddat uning oldida yashirinib yurdi. Nega avvalroq aytmading, iftoda? Ayta olmasdim, Selim bey. Katinani qayerdan topsam bo'ladi? Karnavaldan? Tunda o'sha yerda qo'lga tushish ham tasodif emas ekanda. Yo'q, yana endi Selim. Selim nega bunday qilishi mumkin? Vasfiyga yordam berishdan unga ne naf? Kerak bo'lsa ma'lumotlarni o'z nomidan ishlatardi. Selim bo'lishi mumkin emas. Nega bunchalar ishonch bilan gapiryapsiz? U mening qanchalik eski qadrdonim ekanini, o'tmishimizni bilsang bunday demagan bo'larding. Xo'p. Unda yana 2 kishi qoldi. Ustoz Lazar bilan uftoda. Yo'q, ular bo'lishi mumkin emas.
Hayotda ishona oladigan shunchalar ko'p odamingiz borligidan xursandman. Aldab nima qildim? Sen ham sinab ko'r. Urinib ko'r, yaxshi bo'ladi. Insonlarga ishon. Ularning harakatlariga ishon. Sevgilariga ishon. Aldanaman deb qo'rqma. Mayli aldan. Lekin ishonmay yashash bu hayot emas. Yaxshi. Ishonishni kimdan boshlay? Masalan, Selim'den boşlasan bo'ladi. Qatiq bilan murcham qo'shinglar. Kamro onam shunaqasini yaxshi ko'radi. Xavotirlanmang, aqldan ozganim yo'q. Selimga ham o'g'lim yaxshi ko'radigan yeguliklardan bermoqchi bo'layapman, xolos. Xonim, bilaman, hozir mavrida emas. Bundan boshqa mingta dardingiz bor, buni ham bilamiz. Lekin bir narsani aytib qo'yishimiz kerak. Narimon bilan anavi albasti bor-ku, ikkalasi yolg'on gapiryapti. Xudo ursin, gaplari g'irt tuhmat. Nejibiya hech narsa qilmadi. O'sha beva xotin bor-ku, qo'lidagi choyni shundoqqina oyog'iga to'kdi qo'ydi. Yolg'on gapirsam o'lay ekan. Shuni nega joyida aytmadinglar? Sayfiddin be gapirishga qo'ymadi-ku. Gapirtirmaydi-da, gapirtirmaydi. O'g'lim u uchun jon fido qilsa-yu, u bo'lsa, gunoh mumkinmas deb turib oldi. Lekin Nariman masalasi ko'tarilganda vijdon, mehr muruvvat degan tushunchalar esiga tushib qoldi. Lekin shu qora kunlar o'tsin. Keyin nima qilishni o'zim juda yaxshi bilaman. Livin bega biron nima qo'yib ber. Sekerroq. Tinchlikmi? Meni mast qilib qo'ymoqchimisan? Kamroni topishda yordam bering. Eski varmidim. Kelishaylik degandingiz. Bir-birimizga yordam beramiz degandingiz. Ikkalasi birlashib qochganidan keyin kerak bo'lib qoldimmi? Qo'lingiz uzoqqa yetadi. Bir qidirib ko'ring. Mayli. Keyinchi. Ularga meni laqillatish qanaqa bo'lishini ko'rsatib qo'yaman. Nima qilasan? Bu o'ldirasanmi, chop tashlaysanmi, nima qilasan? Lekin sen o'ldirishni ham, ezg'ilashni ham yeblaysan. Bir qiyo boqishing kifoya. Avval topinchi. Topaman. Topamanu. Unday bo'lsa o'shanda gaplashamiz. Xo'p, tushundim. Bundan buyon hammaga ishonaman. Keyinchi. Keyin? Keyin ularning insofiga havola. Kamron. Nima qilamiz? Berkinib o'tiravermaymiz-ku. Yevropaga qochamizmi? Qocha olamizmi? Haftadan men bilan qochish yoqib qoldi shekilli. Bu nima deganingiz? Kechamda. Ko'zlaring chaqnab ketdi. Qanaqa chaqnash? Nimalar deyapsiz? Sizga shunday tuyuldi xolos. Feride, seni rosa qiynab yubordim. Juda xafa qildim. Ochig'ini aytay. O'sha Narimon bilan yuzma-yuz kelishni yoqtirmayman. Qalig'ingizni ko'rgim kelmaydi. Nima qilay? Xafa bo'lmang. Sen bilan nimaga kelishgandik? Narimon bilan munosabatni yaxshilashing kerak edi. Shunda ham boshqa hech nima qilmadim-ku. O'sha ayolni nimasi yoqadi tushunolmayman. Chin olmaysan. Chinishing qiyin. Shunchalar chuqur tuyg'u ekanda. U nima qildi-yu yuragingizdan urib qoldi. Nega kuldingiz? Aytmayman. Aytasiz. Kamron nega kuldingiz? Ayting.
İltimos. Sevişimni aytmasam, sevgi derdim yani boğup koyar degan ekan Yunus. Seni sevaman. Dünya türkünçe sevaman. Goya dünyaya geri atıp, fakat seni seviş için hayat başlayan dekman. Seni önceden beri sevaman. Narimonga sevgi maktubumda mana şularını yazgan edim. Siz şu mavzudaki şiirlerini yazardınız. Yaşayam, kençelik bilim alış gibi verildiyse o şiiri istiraplardan kurtulduk. Narimon bilan münasebetlerimiz şiirler bilan başlandı. Yozganlarımga üç kuydirilgan bir maktub qo'shib javob qaytardi. Juda ta'sirchan hikoya ekan, ishonib bo'lmaydigan muhabbat ekan. Shunaqa. Shunaqa, lekin eng muhimi sevişke cürat kıla oladigen küçülü ayol u. Bugün kop narsadan bu haber buldum. İşonç, cesaret. Yertegen mi buladı ustaz? Omonat. Oma dizi bersin. Onam bulgeni de ular tomon intilgen bulardım. Uy tomon yugurup barıp, işkini takılletardım. Ona can karayın, ulgaydım. Kemron'un gözü değdi. O karagene sarı boyum uspiyat yaptı. Onun gözleri kahverengli. Menin barca hatıralarım gibi kahveren. Onun kahverengli gözlerden nur taralıp duradı. Oşa kahveren gözler oldu da muzlap kalgen kalbim erip su buladı. Agar siz ham korgeniniz deydi. Uning nigohidan sizning ham ko'zlaringiz qamashgan bo'lar edi. İş vaktimiz tugadi. Tomosha ko'rgani kelmadik do'stim. Ana bu jinoyatchi doktor otasi emasmisiz? Ha, o'sha. Yiqilib qolgan joyimdan olib bu yerga olib kelgan ekansiz. Katta rahmat. Shu ish qilib chakki qilibmiz. Siz tufayli boshimiz balodan ortmayapti. Ma'zur tutasiz, u boshingiz balodan chiqmayotganini bizdan ko'rishingiz mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Gapingni o'ylab gapir. Yetar bas, Selim. Aybga buyurmang taqsir. O'g'limni qutqaribsiz, rahmat. Bo'lmagan gap. Biz qonundan qochganlarga yordam qilmaymiz. Shu yerda ushlamoqchi bo'lishganida qochib qolibdi. Bu yerga ming xil odam kelib ketadi. Ko'pchiligini bilaman, taniyman, lekin itvatcha qochoqlar bilan ishimiz yo'q. O'zing itvatchasan. Iflos. Meni o'rnimga ham do'poshla. Kamronning otasi bo'lasizmi? Katina sizga yordam beradi. Seni hech kim taklif qilgani yo'q. Shu yerda qol. Qani, boshlagan ishingni bitirib qo'ychi. Bizga mumkin emas, bir-birimizni do'pposlay olmaymiz. Karnavalda haydab yuborishadi. Shuning uchun bu iflosdan alamimni ololmay yuribman. Qo'lingga tushganda yaxshilab bezab qo'y. Qara-ya, osongina gapingga kirib ketaverar ekanman-da. Yo'q, o'zim uchun emas, sen uchun aytayapman. Do'stingni sotgan ham shu ablaq bo'ladi.
Kim o? Kechirasiz. Yomon niyatim yo'q. Ijroyingizni to'xtatgim kelmadi. Chalib bo'lishingizni kutdim. Sayfiddin beymisiz? Bu atrofda rosa mashhur ekanman-da. Lekin g'alati bir mashhurlik. Kamron siz haqingizda gapirib berdi. Katta qiziqish bilan tingladim. Qo'lga tushdimmi? Xavotir olmang. Bu yerga o'g'lim haqida so'ragani keldim. Siz uni qayerdaligini bilasizmi? Agar yashirayotgan bo'lsangiz, ishoning, sizdan yashirmagan bo'lardim, Sayfiddin bey. Mayli. Kech bo'lganda bezovda qildim. Xayrli kech. Nimalarni aytib berdi? O'g'lim, men haqimda nimalar dedi? Ajoyib narsalarni aytib berdi. Eshitgan odam sizga muxlis bo'lib qolishi tayin. Demak, shifokor ekansan-da. Ha, shunday. Otimning oyog'ida kasali bor. Kechadan beri qadam bosolmayapti. Qarab qo'ysam, nima, men mol doktorimanmi? Yo'q, tanishlaring nima qilishgan bilmadim. Otim rosa azob chekyapti. Feriday bilan kameranmi? Ha, shu otga minishgan. Qaytib kelganida yotib qoldi. Qiyalik joylardan o'tishgandir-da. Balki yiqilishgandir. Bu atrofda shunaqa qiyalik, toshloq, o'nqir, cho'nqir joylar bormi? Serob. Yaxshi. Qaniki otingni ko'rib qo'yaylik-chi. O'lib netib qolmasin. Do'stim, modomiki oting borgan joydan o'zi qaytib kelgan bo'lsa, demak borgan joyini eslab qolgandir. Feride bilan Kamronni qayerga eltib qo'yganini topib bera olmaydimi? Nimalar deyapsan, do'stim? Odam zoti qayerga borib kelganini eslolmaydi-yu, bu jonivor qayerdan bilsin? Ketdik o'g'lim. Yem xashagini yaxshilab beraver, tuzalib ketadi. Otni 2 kuncha ovora qilma. Rahmat. Nima bo'ldi, biror yangilik bormi? Nimalar dedi? Biz bu yerga odamlarni kaltaklashga kelmadik-ku. Aytaylik, ertaga bir kun Kamron bulardan yordam so'rasa, bu voqeadan keyin yaxshilik qilarmidi? To'g'ri aytasiz. Lekin Kamronni sotgan shu bola ekan. Nima qilay, chidab tura olmadim. Kamron jigarim bo'ladi axir. Shu odamni yo'qoting deb necha marta aytdim. Boshqa joy topa olmadim. Kamron kelsa keyin ko'ramiz ahvolingizni. Ko'zim to'rt bo'lib kutyapman. Ey. Nima qilyapsan? Ular minib qochgan otni tuyog'idan topdim. Akant tikanaga. Bu ot faqatgina Qag'itxane va Ibrohim dalalarida o'sadi. Demak, Ibrohim dalasida yoki Qag'itxane tarafda berkinishgan shundaymi? Borib qidirish sizning ishingiz. Barakalla.
Feride. Agar menga biror gap bo'lsa? Eshitishni istamayman. İltimos qilaman, Feride. İltimos qilmang. Doim iltimos qilasiz, bas qiling. Nari borsa Narimonni menga omonat qilib qoldirasiz. O'zi bugungi darsimiz omonat haqida deyotgandingiz. Keragi yo'q. Shunda ham bilaman. Narimon oyimchangizga ko'z quloq bo'lib turaman. Ko'z qorachig'imday asrayman. Lekin sizga biror qo'rqol bo'lmaydi. Kelishdikmi? Seni yaxshi ko'rishimni aslo unutma demoqchi edim. Xayrlashyapmizmi? Men ularga katta to'y qilmoqchi edim. Xudo xohlasa to'y qilasiz onajon. To'y bo'ladi albatta. To'y qilarmikin men? Ikki jigarbandimni yana ko'rish nasib qilarmikin? Albatta ko'rasiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hamma narsa o'z holiga tushadi. Hali ko'rasiz onajon. Yaxshi bo'ladimi, Nejmiya? Albatta. Qozi jazodan ozod qiladi. Akam ham, choliqush ham uyimizga, hayotimizga qaytib keladi. Akam yana ishlarini davom ettiradilar. Choliqush esa maktabga qaytadi. Ta'tilda yana uyimizga kelib turadi. Keyin otam ikkingiz, xuddi yakka yagona qizingiz, choliqushingizning ota-onasidek yashashda davom etasizlar. Unga g'amxo'rlik qilasizlar. Uni deb xursand bo'lasizlar. Uni sevishdan, uni asrab avaylashdan boshqa ishingiz bo'lmaydi, xudo xohlasa. Hammasi xuddi avvalgidek bo'ladi. Men nima yomonlik qilganman, oyi? Kecha o'sha beva Narimon hech qo'rqmasdan tuhmat qildi. Birog'iz nima bo'ldi deb so'ramadingiz ham. Dadamning tarsakilaridan qolgan iz hali ham yuzimda. Bir marta puflab qo'ysangiz o'tib ketgan bo'lardi, ishoning o'tib ketardi. Oyi, dardimga darmon bo'lmadingiz. Nega? Sizga o'sha Kamron bilan Feride kerak. Nejmiya kim, oyi? Nejmiya qayerda? Qalbingizda menga joy yo'q. O'zimni daydi itga o'xshataman. Vovullayotganimni ko'rmaysizlar ham. Nega unday deysan qizim? Shunaqa ham bo'ladimi? Oyi, qattiq gapirdim, to'g'ri aytasiz. Nima deyotgandik? Akam keladilar. Choliqishi keladi. Lekin men sizlarni hech qachon kechirmayman. Nejmiya. Men tinchgina oshxonaga qarashay. Bu yerda erkalanib o'tirmay, to'g'rimi?